sovuq iqlim boshlanishi bilan har birimiz xonadonimizni issiq saqlashga harakat qilamiz. Bu esa elektr energiya va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojni oshiradi. Mazkur quvvat manbalaridan foydalanishda belgilangan qoidalarga rioya qilish bo'yicha joylarda profilaktik tadbirlar tashkil etilmoqda. Toshkent tumani misolida mavzuni davom ettiramiz. Elektr energiyasi hamda tabiiy gaz iste'molida yong'inlar, insonlarning is gazdan zaharlanib qolishlari, gaz va havo aralashmasining chaqnashi kabi ko'ngilsizliklar yuzaga kelishi mumkin. Bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida Toshkent tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan barcha daxldor tashkilotlar jalb qilingan holda profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Tuzilgan ishchi guruh uyma-uy yurib, xonadonlarning kuz-qish mavsumiga tayyorgarligini ko'zdan kechirdi. Gaz jihozlarida aniqlangan kamchiliklar mutaxassislar tomonidan joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan mavsum davomida aholiga me'yoriy tabiiy gazni yetkazib berish maqsadida mahallalardagi gaz taqsimlovchi nuqtalar nazoratdan o'tkazilmoqda. Shuningdek, mavsum davomida is gazidan zaharlanib qolmaslik hamda yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilish bo'yicha markaziy ko'chalarda ogohlik yo'riqnomalari ilinib, aholi yovjum joylarda targ'ibot tadbirlari tashkil etilmoqda. Bu kabi tashviqot tadbirlari viloyatning barcha hududlarida olib borilmoqda.